Dehqon bola bormisiz? Azamjon, 200 boshdan oshiq qo'y olib chiqdim bugun. 200 boshdan yaqin qo'y kelgan akalar. Kelgan. Bugun ekazakchini zo'rlari. Bugun bo'g'oz egizalari hammasidan 500 ming, 500 ming yilda arzon bo'ladi. 1 million, 1 million. Ve 200 boshga yaqin bo'g'oz qo'ylar bormi? Tegin naq tishlari yosh, qo'zi shishak to'rt. Udarlaridan. Udarlari Azamjon. Boshladikmi bo'lmasam? Boshladik. Jon hisobi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azamjon menga bundaqa noyob yetik bo'g'oz qo'ylardan bormi degan akalarimizga, akalar bugun biz Namangan viloyati o'sha arzonchi o'ptimchi qishlog'i Qoratepa qishlog'iga yetib keldik. Akalar, xudo xolasa videoni ko'rishdan oldin bittadan laykni bosib qo'llab-quvvatlab tursalaring, bundaqa yetik bo'g'oz qo'ylarni narxini sindirib beraman deyotgan Kamoliddin do'stimizni meni qo'y fermalari keldi. Akalar, hafta kuni bugun chorshanba, 2025-yil, 2026-yil 28 yanvar. Akalar, xudo xolasa videomizni oxirigacha ko'rib qo'llab-quvvatlab turing. Bugun 100 boshga yaqin qo'yni zo'rlardan chiqadi. Partiya partiya yetik bo'g'ozlardan chiqarib berishga harakat qilaveramiz. Yo bo'lmasam o'sha Kamoliddin do'stimizni o'zlaridan chiroyli qilib boshladik. Assalomu alaykum obunachilar, Azamjon. Kamoliddin, bormisiz, zo'rmisiz? Nega bir marta chiqib yo'qolib ketdingiz? Endi Azamjon, havoladi ko'rdingiz. Ha, qo'yib kelish oson bo'lmadi. Oson bo'lmayapti Azamjon. Bugun yorib yuborasiz. Bugun Bugun egizalarni bir zaladi zo'rini olib kelganman. Yaqin bo'g'ozlardan. Naqd bo'g'ozlar Azamjon. Egizadi tuqqan bolalarini ham qo'yaman hozir. Bugun Bugun oxirigacha ko'rib tursin. To'lka laykni bosib kommentariyani bomba qilsa, otangga rahmat deysin, narxlarni sindirib beraverasiz. Bilasizku, bizda qimmat qo'yib bo'lmaydi, arzon. Arzonlari. Arzonlar sindiramiz narx. Ko'rsating. Kamoldan tilga javob berasiz lekin, voy, siz katta gapirib yubormang, boshida katta gapir. Yorib bermasangiz iloji yo'q. Egizadi. Borib suratlarni chiqazaman. Maza qilib boqib, qo'y qo'yib olaman degan odamlarni. Zo'rlardan. Zo'rlar. Boshladikmi bo'lmasa? Boshladik bo'lmasa. Joni hisob bo'lsa. Akalar, xudo xolasa bo'lmasam biz birinchi partiyamiz boshladik. Birinchi partiyamizga nechi bosh? 10 dona. 10 dona akalar, yetik bo'g'oz variantlaridan olib boqaman. Sifatligidan bo'lsin degan akalarimizga bu qorinni qarang, qorinni. Akalar, nima deyapti qo'ylar? Mashalloh. Akalar, bunaqa qanday aytayinchi? Nima deydi? Udorlardan bo'lsa, menga zo'ridan bo'lsin degan akalarimizga xudo xolasa video sevganimizda maksimalni darajada gruppalarga tarqatib qo'ying. Qo'ydi, qarang. Voy, nimaga bo'ladi qorni o'ta katta buni qorinni qarang, qorinni. Ha. Egizadi bu janavorlar. Hammasi. Hammasi egizadi. Mana akalar, 10 dona ikazak quchi qo'ya olamiz degan akalarimizga bu qarang, elita toza hisori, lekin Tagini ham haqiqatdan ko'rsatib qo'ying. Qo'ying bormi desa bor deb cho'chimay turadigan variantlardan tagi ham naq, lekin tishlarini oching ham realni bo'lsin, tars tars tars. To'rt tish. Ikki tishmi, to'rt tishmi? To'rt tishga endi o'tibdi o'zi ham. To'rt endi o'tadi. Mashalloh, akalar, nima deyapti qo'ydi? Kasaligi yo'q. Udorlardan bo'lsa degan akalarimizga xudo xolasa videolarimizda maksimalni darajada gruppalarga tarqatib qo'ying. Qo'ydi, qarang. Sifati zo'r, chiroyli yo'q, variantlar. Azamjon, hammasi Akalar, mana. yaqin. Hammasi yaqin. Yaqin bo'g'oz Azamjon. 10 dona hammasi yaqin bo'g'oz variantlari akalar, lekin bunday qarang, sifati zo'r, chiroyli. Eng asosan yoshlar qanaqa? Asarti. 4 tish, 6 tish. 4 tish, 6 tish. Sakkiztaligi yo'q. Sakkiztaligi yo'q akalar, 4 tish, 6 tish, yana 5-6 yil bolasini xotirjam olib yursin. Men qaytaring, qaytaring. Xotirjam bolasini olib yursangiz bo'laveradi. Bo'ylar nechiga beramiz mana shu qo'ylarni? Hay jonim. Olishaversin Azamjon. 90 ga olishaversin. 90 ga olishaversin. Akalar, lekin haqiqatdan bo'ydor qo'ylar ekan. Bunday qarang, sifati zo'r, chiroyli varianti. Buni 10 tasini eshitib turing. Bir joyga bola degan gap narxida. Yorib yuboring chiqaring, narxini oldim bo'ldi. Jo'natib yuboring. Hammasini deyishlar, narx ayting chiqaring. Sindiraveraman. Pachaqlab tashlang, bir mard bo'ling chiqaring. Boshladik, tamom bo'ladigan narxini yengil qilib bering, oldim deysiz. Milliondan berishsin. Odamni qo'rqitib yubormang, ey. Bo'ladiganini ayting. Yo, qo'y ko'rindi mana, hammasi ko'rindi. Bo'ladigan qilib ayting, bo'ldi, oldim narxni, yorib yubording deysiz. Bo'ldi, 68 dan berishadi, bir joyga ketdi. 6 milliondan ham to'g'ri, odamni boshida qo'rqitib yubormasdan siz. 6 milliondan yengil. Obunachilarimiz ham xursand, siz ham xursand bo'lasiz o'shanda. Yaqin aytayman Azamjon. Yaqin aytaman. Bo'lsa bo'lsin obunachilarga bo'lsin. Tamom. 6,5 milliondan bersin. Yo'q, 6 milliondan 60 million pul sanamang. Tamom, 10 tani oldilar. Apga bo'ldi deyishadi, tamom, assalom. Yengil, xursand bo'lib, keyin baraka, tamom, kam bo'lib qolmaydi, xursand bo'lib, tamom, assalom. O'zingiz bilib turibsiz-ku, qo'ylarni qanaqaligini. Bo'pti, 6 million so'mdan yengil. Yo'q, Azamjon. Bo'pti, o'ting, tamom, assalom. O'taymi yana? Ha, yana o'ting, arzon bo'lsin. Unda narx o'ta sinib ketadi. Pachaqlab ketsin, qani bir. Bo'ldi. 63 dan bo'lar ekan Azamjon, 200 mingdan otib bersam, men yengilchiman-ku. Yengilchisi va 63 dan, ha. Yana jicha ozgina. Yo'q, ammo 63 dan zo'r bo'ldi, Azamjon. Yo, zo'r bo'ldi, eshitding. 10 tasini olishadi, 10 tasi ekazak deyapsiz, xudo xolasa. Eshitding? Xudo xolasa, Azamjon. Ey, 10 tasini bir joyda bo'ladigan yana jicha ozgina o'ting. Tamom, vassalom. Yo'q, Azamjon. Yengil. Yengil, keyin. Yo'q, Azamjon, unaqadan kam bo'lib qoladi. O'ting chivot bitta, tamom, vassalom. 62 dan ketdi. Sizniki emas, sizniki emas. Eshitib turing. Yo'q. Bir joyga olishadi. Sizniki emas, sizniki ham 6 million 100 dan. Endi yo'q desangiz yarashmaydi, tamom. Ey, tamom, vassalom. 6 million 100 dan 10 tasi bir joy. 62 ga 1000 so'm qo'shilmaydi, tamom, vassalom. Yengil, xursand bo'lishadi. Barbar aka, aniqmi? Javob. O'ylanmay. O'ylanmay telefon. Gap so'z yo'q akalar, mana 6 million 100 ming so'mdan 10 tasini bir joyda oldim degan akalarimizga xudo xolasa tirs dastavkalarichi. Toshkentgacha meni bo'ynim. Andijon, Farg'ona, Qo'qonlar akalarimiz telefon qilishsa, olib borib tashlab berishadi. Akalar, xudo xolasa uyga boradi. Yeb ichish sog'ligini ko'rib olasiz, keyin bo'lsangiz. Ungacha bo'lsangiz, shu qorinni qana yaqin bo'g'oz olamiz degan ekansiz. Endi eshitib turing. Ichidan 2 ta olaman, meni 3 taga pulim bor degan akalarimiz bo'lsa, nima qilamiz? Telefon qilsalar, video qilib tashlab beraverasizmi? Tashlab berilaveradi. Bemalol. Bemalol. Bo'ldi gap. Akalar, xudo xolasa telefon qilsangiz, Telegram orqali video qilib tashlab beriladi. Narxini kelishiladi. Kelishiladi. Bo'ldi gap. Akalar, xudo xolasa yo'masam biz keyingi partiyalar. Keyingi partiyalar. Bo'ldi, tamom. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga ham udorlardan bo'lsin. Ey, partiya bo'lib chiqyapti degan akalarimizga xudo xolasa videolarimizni maksimal darajada gruppalarga tarqatib qo'ying. Akalar qo'ydi. Eng asosan yetik bo'g'oz variantlarimda e'tibor bering. Hammasi lekin qorin solib xudo xolasa bilinayotgan variantlardan bo'lsin degan akalarimizga xudo xolasa videolarimizni jo'natib qo'ying. Mana akalar qo'ydi zo'ri, tinig'i, chiroyli variantlar. Ekan nima deymiz endi? Bundan buyog'i xudo xolasa arzon yetik bo'g'oz variantlar. Qorinni qarang, qorinni. Qorin ikkala tomonga chiqib, o yelillar hammasi bunday bo'layotgan. Bu yerda nechi bosh? 10 dona, Azamjon. 10 dona akalar mana. Qo'ydi qarang, chiroyli. Hammasi yetik bo'g'oz. Hammasi yaqin, Azamjon. Qachon yetib keldi bular o'zi? Bular kecha keldi, Azamjon. Yemoq, ichmoq, sog'liklar. Garantiya. Xotirjam, bemalol garantiya bor. Akalar mana. Qo'y turini qarang. Hammasi xudo Tishlari ham, xolasa. qo'zisi ham bor, Azamjon. Qo'zilarigacha bor. Tishi ham bor. 2 tish, 4 tish. Akalar qorinni qarang. Nima deyapti qorin? Akalar xudo xolasa yaqin bo'g'oz variantlardan olib, yaxshi zo'ridan bo'lsa degan akalarimizga xudo xolasa videolarimizni jo'natib qo'ying mana. Aka, bunday e'tibor bering, qo'ydi tinig'ini olaman dedingizmi? Mana. Bu yerda 10 dona, ikkinchi partiyamizga ya bu. Bu ikkinchi partiyamizga 10 dona. Maza qilib boqib, qo'y qo'yib olaman, bolasini olib yuraman, qo'y ko'paytiraman degan obunachimizga. Degan obunachimizga akalar. Ey, buni xudo xolasa 10 tasini bir joyda olib boqishadi xudo xolasa. Buni 10 tasini bir joyga bo'ladigan gap, narxini siz bo'ladiganini ayting, oldim bo'ldi, olib kelib berdik degan narx ayting. Yetik bo'g'ozlik uchun dangal ayting, tamom vassalom. Dangal ayting. Ha. 6 milliondan bular ham bir joyga. Yo'q. Birinchi partiyani 61 dan qo'ydim, Azam. Ha. Bular 6 million. 5,5 dan berasiz bularni. Yo'q. Yengil hammasini olishadi 5,5 million so'mdan. Obunachilarimiz ham xursand bo'ladi, siz ham xursand bo'lasiz, tamom. Xolasa borgandan keyin xursand bo'lishadi qo'ylar. Tamom. Mana 5,5 million so'mdan yengil. Xursand bo'lib sotding, bo'ldi, tamom, vassalom. Mana qo'y ko'rindi bo'ldi hammasi. Xursand bo'lib soting, tamom. 5,5 million so'mdan 10 tasini bir joyda. O'y. Qani bir mard bo'lingchi, arzon to'rasiz boshida. 6,5 million, 7 million demadim, 6 milliondan bir joyga tashlab. Yo'q, o'ting, tamom, vassalom. O'ting bo'ldi. 10 tasini olishadi, tamom, o'ting. O'tayman. Ha. 59 dan ketdi. Ya endi 100 ming yarashmaydi. Sizga undan 6 million oldim deyishadi. 100 ming emas, ko'proq mard o'ting, 500 da o'ting. 5,5 dan bo'lsin, tamom. Yengil 10 tasini bir joyda oldim, olib kelib berdik degan narx bo'lsin. Keyin yengil, o'y. O'ting bo'pti, xo'p, mana. Azamjon o'tadigan joy. Yo, o'tmasangiz iloji yo'q, o'tmasangiz вообще iloji yo'q. Bu 58 dan bir. 56 dan keyin. Yo, 58 dan bir joy. Eshittiring, bitta gap gapiraman. Mart emasmiz, tamom vassalom. Eshitting. Sizniki ham emas, sizniki emas. 57 dan tamom vassalom. Yengil. Laykni bosib, otanglarni qo'yishadi. Oldim bo'ldi, olib ketishadi, tamom vassalom. Xudo xolasa qo'ylarni ko'rib. Bo'ldi. 5 million 700 ming so'mdan baraka. Yo, Azamjon. Yengil, keyin xursand bo'lib tamom vassalom. Ha, xursand bo'lishadi. Kommentariyani bomba qilsin, ketdi. Bo'ldi. Baraka akalar. Shoshilavering. 5 million 700 ming so'mdan 10 tasini bir joyda bo'lsa dastlabki qilib olib borib tashlab beriladi. 3-4 ta olaman degan akalarimiz ham telefon qilsangiz, Telegram orqali video qilib tashlab beraverasiz. Telegram, WhatsApp, Imo hammasi. Oldin to'sing, bo'ldi. Bemalol akalar, xudo xolasa telefon qilishaversin. Keyingi partiyalar yo'masa. Tamom. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga ham udorlar. Qarang, mana partiya bo'lib kelyapti qo'yni tiniqlarni. To'sing oldini ketolmang, tursin qo'ylar, ko'rinsin xotirjam. Bo'ldi, tamom. Akalar, mana akalar, haqiqatdan qo'yni tiniqlarni olamiz degan akalarimizga mana qo'yni zo'rlari partiya bo'lib chiqaveradi. Qo'yni qarang, mana eng asosan yoshlari yosh variantlardan bo'lsin Azamjon degan akalarimizga maksimalni darajada gruppalarga tarqatib qo'ying qo'yni tiniq variantlari. Akalar, mana nima deymiz? Qo'yni zo'rini olaman degan akalarimizga videoni jo'natib qo'ying deymiz-da. Eng asosan nechta bu yer? 3-partiyamizgami bu? 3 partiya. Necha bosh berdi hozir? 10 dona. Odamlar 200 bosh qo'y bor. 200 boshga yaqin qo'y kelgan. Mana akalar, 200 boshga yaqin qo'y kelgan. Ey jon, to'sing. To'sib turing akalar, mana. Qorinlarni qarang, hammasi qorin solasi ekan o'zi. O'shan tishini oching mana shu qo'ylar. Tars. Ikki tishmi bu? Birinchi qoringa. Akalar, nima deyapti? Mashalloh. Oysha besal yursin. Mana akalar, borganda ham ko'rib olishaveradi. Hammasini kelini naq mana shunday bo'lib qolgan. Akalar, lekin haqiqatdan qo'ying bormi desa bor deb cho'chimay aytaveradigan variantlar. Soni 10 dona. 10 ta Azamjon. Bu 3-partiyamiz a. 3-partiya. Yemoq ichmoq sog'ligi. Bir haftaga garantiya. Xotirjam akalar, bir haftaga garantiya beriladi. Buni 10 tasini bir joyda olamiz degan akalarimizga bo'ladigan gap narxida tamom vassalom. Videoni ko'p cho'zolmaylik. Tars narxini ayting, oldim, olib kelib ber deyishsin, narx deyishsin. 700 dan bular ham ketdi Azam. Yo'q, 5 million 300 dan berasiz bular. Baqa haydab boring. 5 million 300 ming so'mdan yengil. Ey, yorvoringchi, mard bo'ling. Siz arzonchi degan nomini olishingiz kerak. Azamjon 5 million 700 mingdan Ha. ko'rib turibsiz qanaqa qo'y sotishyapti. Ya siz beravering, tamom vassalom. Men dehqon bo'laman. Ha. Dehqoncha narx bo'lishi kerak. Bo'ldi, shunday. Deqqancha narx qo'yish kerak. 5 million 700 mingdan ketdi bir joyga Azamjon. Yo'q. Men ham mardga mardman. 50 ming 60 mingda o'tirmayman. 100 mingdan o'tib beraman bir joyga ketdi. Qanchadan bo'ladi? 5 million 600 dan. Yo'q, ey, ko'proqdan o'ting siz. Yo'q. Hammani olishadi, ey, boshqatdan chiroyli qilib ayting. 5 million 600 mingdan uylarga yetkazib olib boraman. 5 million 400 dan. Yo'q. Bunday gap og'ir sizniki emas ekan 5,5 million. Barbar aka. Million 600 ming. Yo'q, gap qo'shmang tamom vassalom. 5,5 million so'mni oldim deyishadi. Xursand bo'lishadi. Xursand bo'lishadi. Barbar aka, akalar mana, xudo xolasa 5 million 500 ming, 5 million qanchadan bo'ldi? 500 dan bo'ldi. 5 million 500 dan 10 tasini oldim degan akalarimiz bo'lsa, dastlabkini qilib olib borib tashlab beriladi. 24 soat aloqadorlar. Qorin qarang, hammasiniki na. Bemalol telefon qilishaversin. Dastlabkilari Andijon, Farg'ona, Qo'qon, Liboylar ketaveradi. Bu joyga ketaveradi. Toshkentgacha mana shu viloyat bo'lib bizda. Bo'ldi gap. Akalar, xudo xolasa shoshilib telefon qilinglar, yo'masam biz keyingi partiyalar. Только like, подписка da bizda. Kommentarlar bomba qilishsin tamom. Bo'ldi gap. Akalar, lekin qo'ylar hammasi sifati zo'r, chiroyli variantlardan. Akalar, yo'masam biz 4-partiyamizni boshladik. 4-partiyasiga ham bo'g'oz qo'ydi udarlar. Haqiqatdan bugun partiya bo'lib qo'ydi zo'rlar chiqaradi. Bora-bora arzonlayapti degan akalarimizga kutgan davri keldi. Soni necha bosh bu yerda? 10 dona Azamjon. Bu 4-partiyamizga. 4-partiya Azamjon. Bu 4-partiyamizga akalar 10 dona. Hammasi bo'g'oz bular. Hammasi bo'g'oz. Mana akalar, qorin tashab, xudo xolasa hammasiniki bilinib qolgan variantlardan. Haqiqatdan qo'ying bormi desa bor deb cho'chimay aytadi. Yoshlari qanaqa bo'ladi? 2 tishi ham bor Azamjon. Hop. 4 tishi ham bor. 2 tish, 4 tish. Hammasi zo'r, chiroyli. Yemoq ichmoq sog'lik garantiya. Garantiyasi bor. Bemalol akalar, xotirjam garantiya beriladi. Lekin haqiqatdan qo'ydi qarang, maza qilib boqamiz degan akalarimizga videolarimizda jo'natib qo'ying. Qo'ydi arzonroq variantlarni qidirib yurgan akalarimizga. Bulardan ham endi 2 ta 4 ta sotilaveradi bemalol. Sotilaveradi Azamjon. Bemalol. Qilishsa bo'ldi. Mana shu qo'ylarni ham Mana akalar, hech jonivor, mahkam usha. Hech jonivor akalar. O'shanchi bu nima ekan? Bu 4 tishmi, 2 tishmi? 2 tish ekan, birinchi qoringa. birinchi qoringa Azamjon. Akalar, mana. Sirg'alari ham qarang. Egiz tumanlarigacha bor ekan. Egiz tumanlarigacha bor. Mana akalar, nima deyapti? Qo'ydi haqiqatdan chiroyli, zo'rini olamiz degan akalarimizga videomizni jo'natamiz deymiz akalar, nima deymiz? Endi arzonroq variant. Buni 10 tasini eshitib turing. Bo'ladigan gap narxi tamom. Narxi bugun bomba bo'lar ekan. Bomba bo'lsin, qani baland aytmang. Bo'ladiganini ayting, narxni eshitib bo'ldi, olib kelib ber deyishsin. Aytaymi narxini? Ayting, tamom. 10 tasini bir joyda. 5 million 300 mingdan bir joyga ketdi Azamjon. Yo 5 millionni pastida bo'ladi bular. Yo'q. Endi arzonlay, boshida biz aytdik-ku arzonlay dedik. Borgan sari arzonlab 4 million 800 dan hammasini bir joyga tamom vassalom. Yo'q. Keyin yengil, ey. Obunachilarimiz ham xursand bo'lsin, siz ham xursand bo'ling. Barbar aka. Men ham mardga mardman Ha. 5 million 200 mingdan uylarga yetib boradi. 4 million 900 dan bo'pti. Yo'q, Azamjon. Bo'pti, o'ting mana qo'shyapmiz biz. Azamjon O'ting bo'ldi mana qo'shyapmiz biz ham. 50 dan o'tdi. Ya 50 ming yarashadimi? 100 dan o'tdi mana mard. Mardga mardmisiz? Bo'lsin, bo'lsa bo'lsin. Mana eshitib turing, 5 million so'mdan. Bir baraka bo'ldi. Endi eshitib turing, mardmisiz siz? Mardmi deb o'zingiz o'zi gapingiz chiqdi mana. Tamom, vassalom. Yer bilan bitta bo'lib ketdim. Bitta bo'lib ketsin-da, barbar. Xursand bo'lishadi. Bir baraka, akalar. Shoshilib telefon qilavering. 5 million so'mdan 10 donasini bir joyga oldi degan akalarimiz bo'lsa, dastavka qilib yetkazib olib borib beradi. Dastavkasi qayergacha? Toshkentgacha meni bo'ynimga. Bemalol. Bemalol telefon qilish. Bo'ldi, gap. Akalar, xudo xolasa shoshilib telefon qilinglar. Yo bo'lmasam keyingi partiyalar. Bo'ldi, gap so'z yo'q, tamom. Like поддержка. Akalar, yo bo'lmasam biz o'sha egizchini kutgan davri yetib keldi. Akalar, toza hisori yo'q, egizchisidan bo'lsin menga. Tinig'idan bo'lsin degan akalarimizga qo'ydi, qarang, yuzlari tiniq, yaltir variantlardan. Tishlarni oching buni. Azamjon Birinchi tars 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 4 tish. Eshitishdan endi chiqdi. Akalar nima deyapti? Qo'zilarini qarang, chiroyli chiroyli qo'ydi, gulini olamiz degan akalarimizga toza hisori variantda. Hech mahkam ushlang, mahkam qo'ydi, qarang. To'shlarini qarang, o'zi tilaydigan sortdan, toza hisorisidan dedim-da, qarang. Bolalari nima buni, bolachalari? Bunday yurgizingchi, sal tortingchi, yurgizingchi. Ikkala bolasi ham akalar sog'liqcha. Mana qo'y qilib ko'paytirib olamiz degan akalarimizga buni bolalari ham o'sha ertadan tug'adigan qo'y bo'ladi. Akalar buni qarang, qorin osilib, xudo xolasa tikali tikanmicha yurgan. Qo'ying, qo'ying. Mana akalar, mashalloh. Tars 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 like-ni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar akalar. Mana qo'yni zo'rini boqamiz degan akalarimizga. Bu egizchi ona bolani bo'ladigan gap narxida tamom. 12 millionga ketdi Azamjon. Yo'q, 10,5 million-da. O'shanda obunachilar, "Hey, to'sing, 10,5 million so'mga yengil oldim" deyishadi, olib borib tashlab beradi. To'sing, to'sing, qochadi menimcha bu qo'y. 1000da ketadi, yo'q, hey, mahkam ushlab oling. Mana akalar qo'zichoqlarni qarang. Bo'ldi, tamom, bo'ladigan narxi. 12 million Azamjon. Yo'q, o'ting, tamom. 10,5 million so'mga tamom, vassalom. Yo'q, Azamjon. Bo'pti, o'tingchi bitta. Mard bo'lib o'tingchi. 200 ming o'tib berdim Azamjon. Yo'q, yana. Go'sht ko'proqdan o'sha, ko'pdan o'ting ishi. 11,5 millionga ketdi bir. 11 million so'm. Bar bar. Yo, endi eshitib turing. Masa sotishmi yo yo'qmi? Bo'ldi, tamom. Maza qilib qo'yib boq qilib yurishadi. Bo'ldi, tamom. 11 million so'mga yengil oldik deyishadi, tamom, vassalom. Bitta gapirib. Ha. 200 ming. Yo'q, 1000 so'm qo'shilmaydi. 11 million so'mga tamom. Bo'ldi. Bar baraka, akalar mana. Inasini puli bo'ldi menimcha. Qarang, inasi ham kelgan. 11 million so'mga oldik degan akalarimizga olib borib tashlab berasiz. U ham toza Azamjon. Bemalol, ha. Bemalol. Qayergacha dastavkasi? Toshkentgacha Azamjon. Mana akalar Toshkent, Andijon, Farg'ona, Qo'qonlar akalarimiz xolos telefon qilavering bemalol. Yo'masam Samarqanddan telefon qilishyapti. Telefon qilishmasa, telefon qilish o'zi ishlari bitadi. Bemalol. Bemalol telefon bo'ldi gap. Akalar xudo xolos shoshilib telefon qilinglar, yo'masam videolarda. Keyin yana bir partiya bor dedingizmi? Oxirgisi Azamjon. Bo'ldi, gap so'z yo'q, tamom, shoshilamiz. Bo'ldi, gap so'z yo'q, tamom. Akalar, yo'masam biz oxirgi partiyamizga kutgan davr yetib keldi. O'sha arzonroq variantini qidirib yuruvdingizmi? Mana aka, siz kutgan davrda arzonroq variantdan yetib bo'g'ozlar. Buni qarang. Qo'zg'ab yubordi yillar. Hammasi qo'zg'ab yuborgan yillar akalar mana. Soni 5 dona. 5 dona, ozgina, sozgina akalar. Bitta obunachimizga. Akalar mana. Yoshlari yosh. Yoshlari yosh. 4 ta 6 ta. 4 dona 6 ta. Akalar mana. Hammasi xudo xolasa chiroyli chiroyli puli arzonroq variantidan bo'lsa menga chiroyli qo'y qilib olaman degan akalarimizga buni bo'ladigan gap narxi tamom. Bu 5 ta qo'yni ko'p maqtamaylik, tamom. 4 million 700 mingdan ketdi bir joyga. 4 million 300 dan. Arzon bo'lib ketsinchi oxirgi partiyamizga. 4 million 600 mingdan bir joyga. 4,5 milliondan. Barbaraka bo'ldi. Yo, endi eshitib turing, videoni chomon oldim deyishadi, tamom, 4,5 milliondan. Barbaraka akalar, mana shoshilib telefon qilavering. 4 million 500 ming so'mdan bo'g'oz qo'y bormi degan akalarimizga mana Namangan tumani Qoratepa qishlog'ida. Xudo xolasa shoshilib telefon qilaveringlar, yo'masam bugunga mana shu oxirgi partiyamida bo'ldi, gap so'z. Akalar, yo'masam biz nima deydi, shu yerda videoni to'xtatamiz. Videolarimizni oxirigacha ko'rgan hammaga rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, tamom.